Shunaqa gaplar o'rta. Qattan ko'cha bo'lib ketdi. Men aytar paytida chichqon sirg'oq bo'lib yurarding, og'ayni. Men shunaqa bo'lib ketdim. Lip o'yini duxini olamanmi? Ana uni duxini ola olasan? Mam kelayotgan bo'g'irsonimi? Hozir. Voy, tushunmadim. Nimani tushunmading? Nimani tushunmading? Voy, san emas, men tushunmadim, tushunsan. Nima baqirib duxni yechadi deb o'ylayapsan bu? Sandagiligi putni bermayman, kichkintoy. Urushmoqchimisan? San nima men bilan urushmoqchi? Urushasanmi-ki? Voy, baxti qis yurgan tushundingmi? O'zi men har doim shunaqa yuraman, oke? Shorte. Ko'rdingmi duxligini? Ko'rdingmi san o'rta? Va men shuncha karillaganga to'p postlab pishib tashlash kerak. Bitta shapaloq berdi duh. Duh!